Azad Nazar mikrofonu aldı Sərvar Osman. Bugünkü mehmanımız Professor Rustam Nuruddin. Assalamu aleyküm Rustam Eke. Ve aleyküm selam. Rustam Eke, kimya fanları doktorusuz, profesörsüz, bir umur doğru yaratış bilen şugurlanıp geliyapsız ve şunun için bugün ben sizden alamımını almakçıman. Rahmet, Üç rahmet. aydan beri koronavirustan korkup yaşayatkanımız için. Aprelda men samolyotlar uçmay qo'ygani uchun nevaramni borib ko'rib kela olmaganim uchun, yozgi ta'tilimni rejalashtira olmayotganim uchun, chet ellardan vataniga qayta olmayotganlar uchun, ishsiz qolganlar uchun sizdan alamimni olmoqchiman. Rahmat, birgalashib ekanda. Bir umr dori yaratib kelasizlar, siz va shu sohani odamlari kichkan joyini oldindan qashlab qo'ysanglar bo'lmasmidi? Koronavirusga qarshi dorini topib qo'ysanglar bo'lmasmidi? Vaksina yaratib qo'ysanglar bo'lmasmidi? O'sha oldinda aytgandek, oldin qashlab qo'yadiganda qilib bo'lganmiz. Lekin hozirgi paytda paydo bo'lgan koronavirus bu sun'iy bo'lib chiqdi-da, tabiiy holatda emas, sun'iy odamlar tomonidan maxsus bir niyatlar bilan qilingan sun'iy ravishda tarqatilgan kasal bo'lib chiqdi. Bu versiyalardan to'xtang. Sun'iyligi bu versiyalardan birimi yoki ilmiy isbotlangan faktmi bu? Men ham uni bilasiz, laboratoriyadan bevosita chiqolmaymiz. Bizga ham haligi informatsiyalarni internet orqali, tanishlarimiz orqali olamiz hammasini. Shunda tekshirilganda, hozirgi tekshirilgandagi koronavirus va tabiiy emasligi bu isbotlandi. Juda ham ko'p ishonchli manbalardan shu ta'kidlanyapti. Butun olimlar, olimlar jamoatchiligi shunga ittifoq bo'ldimi? Shunga ishonishdimi sun'iyligiga? Endi Germaniyada juda ham bir mashhur olim bor, Heinz bo'lsa kerak familiyasi. Bu Germaniyada nimasi televideniyasi orqali chiqish qilib turib, aniq isbotlar, men sentyabrda aytganman, bu uyushtirilyapti, shunaqa narsa bor deb aytildi. Bu Germaniyada juda ham jiddiy holatda. Yangi koronavirusni sun'iyligini mana bugun ham gapiryapsiz. O'tgan galgi suhbatda ham aytgansiz va o'shanda men aytgandimki, boshqa doktorlar bor va ular aytyaptiki, yangi koronavirusni kombinatsiyasi shu qadar murakkabki, uni odam qila olmaydi. Hatto kompyuterlar qilishi uchun ham bir necha yil kerak. Bu tabiiy virus degan fikrlar ham borda. Lekin bitta narsa borda, biz koronavirus bilan bu bilan 70-yillarda to'qnashganmiz. Ishlayotgan institutda rimantadin degan virusga qarshi preparat qilingan. O'sha paytda ma'lum bo'lgan koronavirusning 3 xil turi rimantadin orqali judayam osonlik bilan yo'qotilgan. Osonlik bilan. Endi hozirgi koronavirus rivojlanish davri 14 kun bo'lib ketyapti. 14 kun davomida. Yomon tomoni shu. Mayli, gap unda emas, lekin hozirgi holatda imkoniyat darajasida qilinyapti, koronavirusni o'ldiradigan koronavirusga qarshi preparatlar ma'lum. Bu qiyin narsa emas. Eng yomoni uni tez tarqab ketayotgani bo'lyapti. Kontrol mana shu yerda qiyinchilik bo'lyapti, xolos. Demak, bu hozirgisini aytishyapti, yangi turi COVID-2mi bu, nima? 2-2, COVID-2. SARS-2. COVID-19 degani bu virus emas, bu kasallik. Kasallikning nomi. Ha, kasallikning nomi. Shu keltirib chiqaradigan kasallik bu. Uni nimasi MERS-larda qisqartirilganda o'tkir respiratoriy virus kasalligi deydi. Mana bu Saudiya Arabistonida tuyali bir o'rgachli tuyalardan chiqdi. 12 yil, 17 yil hozir ham ketyapti. Mana bu keyingisi Xitoydiki. Endi bu juda ham agressiv ta'sir qildi. Qiluvchi holat bo'lyapti. Asosiysi shu tarqatishda kontrol qilish iloji bo'lmayapti. Bir dona bo'ladigan bo'lsa, e'tibor qilsangiz, butun bir mamlakatga tarqab ketib qolish ehtimoli bor. Mana shu yerda qiyinchilik bo'lyapti. Mana 45 sekund oldin siz aytdingiz, o'sha shu kundagi COVID-19ga qarshi dori bor dedingiz, a? Ha, bor, bor, bor. Bor, bor. Kasallik uchun bor. Kasallikni bemalol davolasa bo'ladi. Bu yerda problema yo'q. Gap shundaki, mana tarqalish paytida avj olib 2-3 darajaga o'tib ketib qolyapti. Odam sog'lom yura oladida,
nimaga murojaat qilgan paytida ancha ichkarida proses ketib qolayotgan bo'lyapti. Shuni oldinroq birinchi, ikkinchi etapida bo'lsa, ikki hafta davomida bemalol davolanib ketsa bo'laveradi dastlabki holatda. Chunki virus organizmga tushganda bu hujayraga kirib olishini o'zi 2-3 kun vaqt davom etadida, qiyin. Ana shu paytda hujayraga kirib olgandan keyin ko'payishni boshlaydi. Virus o'z holicha tashqarida ko'paymaydi, rivojlana olmaydi, boshqa qila olmaydi. Shuning uchun hali aytilgandek, hozirgi paytda mana issiqlik ko'pchilik aytyapti, issiq bo'lgan paytida kamayadi, boshqa joyda nisbatan olganda kamayadi. Chunki issiq holatda aytaylik 30 gradus atrofida 1-2 minut ichida o'ladi. 60% namlik bo'lishi kerak. Bu bir odamda ikkinchi issiqlik va koronavirus mavzusi bo'yicha ham alohida savolim bor, alohida yangilik bor. Keling, o'sha dori masalasiga qaytaylik. Yevrokomissiya rahbari Ursula von der Leyen kecha 26 may kuni bayonot berdi va Yevropa Ittifoqi koronavirus infeksiyasiga qarshi emdori vaksina ishlab chiqish uchun e'tibor bering. 9,5 milliard yevro mablag' to'plabdi. Bu shu qadar qimmat narsami vaksina? 9,5 milliard yevro jinni pul bu. Bilyapsan, bu yerda juda ham jinni pulni orqasida aqlli jinnilar turibdi. Aqlli, rosa aqlli jinnilar turibdi. Bosh pulni orqasida. Sababi ular yaratgan virus haliga vaksina effektivligi deymiz, samaradorligi juda ham kichkina. Masalan, bitta ko'rinishda bo'ladi, lekin yaratgani yo'q, yana yaratgani yo'q. Yaratishmoqchi bo'lsa 3 yil vaqt kerakdi. Xo'p, yaratgan deylik-da, yaratgan deylik. Nariga bo'lgandan keyin COVID 2000 chiqadi, 2001 chiqadi. Haligi yaratgan nimalar bir tiyin. Mana shu paytgacha nima sababdan grippga qarshi, mana gripp qachondan bo'lsa insoniyat paydo bo'lgan. Grippga qarshi yo'q-ku, aniq bir vaksinasi ham yo'q, boshqa ham yo'q. Vaksina samaradorligi isbotlanib bo'ldi. Vaksinani olgandan keyin boshqa turdagi kasalliklar paydo bo'ladi. Bu isbotlanib bo'ldi. Mana o'sha Yevropadagi svinya grippi, haligi cho'chqa grippi. Ana shu bo'yicha 22 milliard dollarlik vaksina ishlatildi. 22 milliard. Ana endi Alzheimer kasalligi paydo bo'lishni boshladi Germaniyada. Mana buni ofitsial aytilyapti. Shuning uchun hozirgi yaratilgan aytaylik, Amerikada juda ham yaqin turibdi, Angliyada bor, Rossiya hozir mana shu yil oxirigacha boshlashyapti. Birinchidan har bitta odamga buni yetkazib berishni o'zi bo'lmaydi, juda ham qimmat narsa. Ikkinchidan, uni samaradorligi juda ham kichkina. Masalan, bitta ko'rinishdagi shtammga ta'sir qilishi mumkin, antitela hosil bo'ladi. Keyingi yilda boshqa shtamm bo'lsa, oldi gripp ham bemalol yuqoriroq bo'ladi. Shuning uchun effektivligi juda ham kichkina. Lekin mana qarangda, nima, domla, hozir shu Yevropada 9,5 milliard pul to'planibdi, yevro. Shunga vaksina yaratishar ekan deb aytib tursam, ha, barakalla, yaxshi ish qilishibdi deb umid berarmikin desam, siz o'zi umidsiz yashayotganidek sal paydo bo'layotgan umidni ham bekor qildingiz. So'ndiryapsiz. Yo'q, bu yerda men boshqacha aytyapman. Bunaqa katta pul sarflamasdan bunga qarshi davolashda, masalan, yo'qotishni butunlay oson, arzon, juda ham qisqa vaqt ichidagi yo'li borda, imkoniyati borda. Biz bu sohada qayerda turibdi o'sha imkoniyat? Mana men hozir tushuntiring, ikki og'iz tushuntirib bera qolay, oddiysi. Mana nima qilin, buni borib turib kutib nima qilmasin, eng katta nozik joyi mana odamlarga bir biridan ikkinchiga o'tish, karantin qilasiz, yo'lda to'sasiz, boshqa qilib odamlarga o'tish. Buning uchun odamlarda, har qanaqa odamda, har bir insonda tashqi ta'sirlarga nisbatan himoya vositasini organizmda oshirish kerak. Bu juda ham osonlik bilan amalga oshiriladi. Tushuntirabildimmi? Yana o'tgan gal aytganingiz o'sha bio qo'shimchalarni aytyapsizda. Yo'q, endi men haligi registratsiya oson bo'lishi uchun men bio qo'shimcha deyapman. Bilasizmi, preparat registratsiya qilishi 3 yil, 5 yil bo'ladida qoningizni ichib tashlaydi. Hamma joyda hamda.
Hozir mana shu preparat qiladigan bo'lsam juda katta o'sha aytgandek milliard bo'lish kerak, kimdir bo'lish kerak, institutda ishlashadi va hokazo. Lekin endi bizdagi oddiy imkoniyatdan kelib chiqib butun mamlakat ham aytaylik Yevropa mamlakatlari kabi, Amerika mamlakatlari kabi boy davlat emas-ku, boy mamlakatlar emas-ku. Shuning uchun oddiy holatdagi o'rtacha davlatlarga o'rtacha nimada biz shunaqa taklif qilyapmiz. Undan davomida mana 2 oy, 3 oy davomida yana ishlayapmiz-da masofada bo'lsa mutaxassislarimiz bilan. Mana Kanadadagi olimlarimiz bor, Shvetsariyada, nargi nimada gruppa ishlayapti. Faqat biz O'zbekistonda bitta nima emas. Mana shu eng to'g'ri yo'lni topdi, shuni davom ettiryapmiz hozir. Men qarang, men mutaxassis emasman, siz bu sohani absolyut mutaxassisisiz, siz bilan bahsga kirishmoqchi emasman, lekin nima bo'lganda ham jahon ilmiy jamoatchiligi siz aytayotgan narsani tan olish kerak va o'shandan keyin mana Rustam Nuriddinov shunaqa professor Nuriddinov shunday vosita yaratdi deb aytish mumkin. Xo'p, endi qarangda mana 9.5 milliard masalasiga qaytsak, vaksinani o'sha xabarda aytilishicha yana 1.5 yil bor deyapti. Aynan shu kasallikka, koronavirusni shu kundagi turiga qarshi vaksina tayyor bo'lishiga qancha vaqt bor sizning hisob kitobingizcha? Umumiy olganda haligi aniqlanishi bor, vaksinani tozalanishi bor, ajratib olinishi bor, boshqa bo'lgan har birtasiga 6 oy, 6 oydan vaqt kerak bo'ladi. Keyin hayvonda ko'riladi, undan odamga ko'riladi. Chunki hali o'rtadagi byurokratiyani boshqani olib tashlagan taqdirda ham 3 yil vaqt kerak bo'ladi. Ungacha shu qo'rqib yashayveramizmi shu koronavirus bilan? Yo'q, qo'rqib yashamaysiz. Yo'q, oldindan vaksinasini qilib, undan keyin tayyor qilib qo'yib, undan keyin koronavirus tarqatgan. Hozir Amerika o'zi taklif qilyapti. Tasavvur qilingda, mantiq yo'ligini qarang. Endi ular hali 1 yil bo'lgani yo'q bo'lganiga, ular vaksina taklif qilyapti. Aniq taklif qilishyapti. Mana vaksinamiz bor deb. Bu nima degani endi? Demoqchimanki, uzoq qo'rqib yashayvermaymiz. Bu juda ham qo'rqinchli narsa emas aslida o'rganda. Vahimasi qo'rqinchli xolos. Vahimasi. Faqat to'g'ri yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, juda ham dahshatli narsa emas. Bu milliard, million yillardan beri bor narsa. Lekin ma'nosi sun'iy bo'lgandan keyin organizmda bir qator bo'lgandan keyin gap shundayda, bu yerda hech qachon aynan koronavirus boshqa emas. Umuman tashqi ta'sirlarga nisbatan organizmda nimasi himoyasi oshirsa bo'ldi, shuni o'zi yetarli. Hech qanaqangi katta nima yo'q, muammo yo'q. Suhbat davomida tushunganimdan tushunmaganim ko'payib ketyapti, ha mayli. Qarang, kechagi yana bir yangi xabar, yana bir vahimali xabar. Endi Jahon meteorologiya tashkilotidan xabar. Bu tashkilot, sinoptiklar tashkiloti aytayaptiki, bu yil yoz misli ko'rilmagan darajada issiq bo'ladi va ana shu sharoitda konditsionerlarni ishlashi koronavirus tarqalishini kuchaytirib yuboradi deb vahima qilyapti endi. Bu yana kechagi xabar. Bu nima degani? Siz o'tgan gal aytuvdingiz, yoz kelsa saqlanib qolamiz koronavirusdan degan edingiz. Issiqda tarqalish sur'ati kamayadi degan edingiz. Endi to'g'ri, sinoptiklar bu yerda konditsionerni tilga olishyapti va asosiy xavfni o'sha konditsionerdan ko'rishyapti. Endi nima, odamlar bu yil konditsionerni o'chirib yashash kerakmi? Yo'q, ko'ryapsizmi mana shu noto'g'ri nima qiyini? Odatda, misol uchun, men bozorga ketyapman, yo siznikiga mehmonga ketyapman, yo ish bilan ketyapman, yo ishxonaga ketyapman. Tashqarida bo'lgandan keyin tashqari holatda, masalan, 30 gradus pastda, xolasi ham, xolamasi ham, hali virus yo'q. yetmaydi-da, organizmga kirishga ham kuchi yetmaydi. Buning uchun 60%lik namlik bo'lishi kerak havoda, ko'pirgu, bemalol yurib o'tish uchun. Endi qarang, tashqarida issiq bo'lsa-da, konditsioner qayerda ishlatiladi? Xonada, uyda, ichida ishlatiladi, tashkilotlarda ishlatiladi, ofisda, magazinlarda, boshqada, to'g'rimi? Shunaqa ishlatiladi. Endi agarda mavoda tashqarida kasal bo'lmaydigan bo'lsa, sog'lom odam bo'lsa, u ichkariga kirgandan konditsioner ishlatadimi, ishlatmaydimi ko'paymaydi. Endi katta kasalxona uyda bo'lsa, uyda bitta bemor bo'ladigan bo'lsa, konditsionerni ishlatib qo'yadigan bo'lsa, namlik yetarli bo'lsa, narigi uydagi yoqishiga yuqish ehtimolligi bor. Ana sinoptiklar gapiga shu javob. Lekin mana u havo isib turgan paytida tashqarida umumiy xohlasa ham topib bo'lmaydi bu narsani. Xohlasa ham ko'paytirib bo'lmaydi inkubatsion period. Yo'q, o'ladi. Bu degan so'z masalan 100 gradusdagi nima havoda o'tirib odam yasha olmaydi, shunga o'xshagan narsada.
agar oilada qandaydir o'sha virus bo'lmasa kimdadir bemalol Ha. konditsioner ishlataverish mumkin, yo'q narsa Mümkün. tarqalmaydi Toppa demoqchisi. to'g'ri, toppa Ha, to'g'ri. yo'q narsa Xuddi tarqalmaydi. shunaqa demoqchiman. Ha, xo'p. Shunaqa. Xo'p, keyingi savol. Keyingi savolga o'tish Xo'p. oldidan Rustam aka, men uzoqroq gapirishimga to'g'ri keladi. Sizdan Bemalol ham, eshitaman, tinglovchidan ham, yigam qiziq. chunki bir voqeani aytib berishim kerak-da, tinglovchidan ham uzr so'rayman uzoq gapirganim uchun. Yaqinda siz bilan tabiblarga oid suhbat qildik, ha? Esingizda Ha, bor. doktor. Tinglovchini ham esida bo'lsa Bor, kerak. bor, bor, bor. Undan keyin bir tabib chiqdi Namangandan. U kishi bilan ham gaplashdim. U kishi bilan Xo'p. gaplasharkanman, bugungi o'zbek tabibini qanday odam ekanligini tasavvur qilish maqsadida shu yo'nalishda gaplashdim. Undan keyin O'zbekistonning viloyatlaridan biridan, ismini aytmayman albatta, hatto viloyatini aytmayapman agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz. O'zini tabibman deb bir kishi chiqdi. Aytdiki, men bilan ham suhbatlashing. Ha, xo'p, suhbatlashay. Nimani gaplashamiz? Men deydi, dori yaratganman va u dori dunyodagi barcha kasalliklarga davo dedi. Yaxshi dedim. Yaxshi dedim. Siz yaratgan dori tan olinganmi? Patentingiz bormi desam, yo'q dedi. Men aytdim, agar tan olinmagan dori bo'lsa, patentingiz bo'lmasa, men bu haqda siz bilan gaplashmayman desam, nimaga dedi. Chunki siz bilan gaplashsam, o'sha doriz va siz reklama bo'lib qolasiz. Odamlar boradi sizga, davolanaman deb sog'lig'ini yo'qotvorsa, mas'uliyat menda ham bo'lib qoladi. Shuning uchun men siz bilan gaplashmayman desam, siz Hasan Tavob haqida qildingiz-ku eshittirish dedim. Men aytdim, biz u kishini tanqid qildik. 11 ta xandon pista bir qoshiq asal bilan davolab bo'lmasligini aytdik. O'shandan keyin prokuratura ham tekshirdi. Shundan keyin u kishini taqiqladi. Har holda shunday xabar berildi. Desam, unda deydi, men haqimda tanqidiy eshittirish qiling deydi. Tanqidiy eshittirish qilish uchun ham sizni o'rganishim kerak. Oxir oqibat o'sha tan olinmagan dorizi reklamasi bo'lib qolarkan. U deydi, bu desam, bu deydi, bir 5 marta telefon qildi, oxiri blok qildim u kishini. Endi savol, o'sha tabib, mana siz dorishunos olimsiz, sizga o'sha dorisini ko'tarib kelsa nima degan bo'lardingiz? Menga bergan savolini sizga bersa, shuni qandaydir targ'ibot qiling, iltimos, professor Nuriddinov, mana dori deb olib kelsa, siz nima degan bo'lardingiz? Menimcha u odam allaqachon bizga kelib bo'lgan. Men kimligini bildim. Kimligini juda ham shaxsan ham bilaman. Hali ozgina nimaroq. Ya, ismini Gap aytmang, bo'lmaydi. agar bilsangiz ham ismini Yo'q, keragi aytmang. ham yo'q. Men bilaman viloyatda u narigi nima tomonda. Bizda har 2 oyda yig'ilgan oldingi yig'inlarni har 2 oyda, 3 oyda, bir kvartalda yig'amiz. Butun tabiblarda ro'yxatga o'tganlarda boshqalar. O'sha aytilgan bo'yicha biz umumiy haligi mana Adliya vazirligi tomonidan ro'yxatga olingan boshqa bo'lgan tabobat akademiyasi 20 tadan ortiq fan doktori bor va hokazo. Bu juda ham jiddiy narsa. Endi bitta narsada mana shu masalaga men ham qaytaman. Ko'pchilik mana internetdagi o'zimiz ishlarimiz bo'yicha bo'lganda shunaqa nima bo'ldida 2-3 ta shunaqa mutaxassislarda o'zlari mana qarang bittasi aytyapti. Men deydi, biz deydi, koronavirusda shunaqa birinchisi aytyaptiki, 8 tasini davolavordik deyapti, bemorni-da, davolavorib ekanda, endi tasavvur qiling-da uni. Ikkinchi safarga chiqib aytyaptiki, biz deydi, 1000 ta moddani deyapti, 1000 ta tarkibida 1000 ta modda bo'lgan deydi, shunaqa narsalarni qildik, dori qildik deyapti. Endi qarab turing, har bitta narsani o'zini nima deydi, qolipi bor-da, haligi talablari bor, dori nima, yoki bo'lmasa bad nima, yoki bo'lmasa dori vositasi nimada, farqi bor-da endi. Dori degani, masalan, meditsina preparati degani, tarkibi aniq bo'lgan, tarkibida kimyoviy tarkibi aniq bo'lgan, ta'sir qiluvchi moddani miqdori aniq bo'lgan,
hayvonlardan tortib nariga odamlargacha klinik sinovlarini ta'sir tasdiqi va hokazo o'tkazilgan va ruxsat berib turib gigiyenik sertifikat effektivligi takil va hokazo 192-200 xil analizlari bor uni. Ana shuni qilib undan keyin ruxsat bergan aptekaga yoki chiqarish yoki bo'lmasa odamlarga klinikada foydalanish uchun yurov nomasi bo'lganda bu narsani dori preparat deyiladi. Bitta odam bunday tayyorlab, endi uni tarkibini bilmaydi, narigisini bilmaydi, nimaligini bilmaydi, uni talabini bilmaydi. Bir qoshiq qo'shadimi, ikki qoshiq, bitta aytaylik kechirasi oshxonasida kuhniyada qo'yib olib turib, har xil narsalarni aralashtirib qo'yib, mana dori qildim, qo'lda ushlab turibdi, mana shu dori deb. Bu preparat emas-da endi bu. Endi qarab turing. Xo'p, o'sha akkanam bo'lsin, bir narsa deyishni oldim. Mingta moddani o'rgangan. Mana bitta moddani hozir zamonaviy, mana biz institutlarda eng zamonaviy texnologiya apparatlari bilan bo'lganda bitta moddani tarkibini aniqlab nima qilishi eng kamida bir hafta ketadi. Bir hafta. Hali murakkab holatdagi o'simlikdan ajratib olishlar bo'lsa ikki hafta, bir oy, ikki oy ketadi. Endi tasavvur qiling. Bir yilda 12 oy bor, 54 hafta bor, 54 hafta bor. Bir haftada bittadan bo'lsa mingni bo'lib yuboradigan bo'lsangiz, mingta moddani to'liq o'rganishi nima qilishi 20 yil vaqt kerak bo'ladi. 20 yil. Qanaqasiga ming xil narsani qo'shib turib dori qildim deyapti. Bu nima degani? Gapirayotgan gapini o'zi bilmaydi, chalg'ityapti, o'zi bilmagan narsani. Shuning uchun aytmoqchimanki, reklama haqida qonun bor to'ppa to'g'ri. Ikkinchi tomondan odamlarni umid qiladi, mana bunaqa qildik, dori qildik, boshqa deydi. Bizni endi mentalitetimiz shunaqada bizni ko'proq o'zbeklarimizda. U Qashqadaryoga ham borishdi, Nareka bordi, bitta 16 yoshga kirgan bola hammani davolayman, unga bordi va hokazo va hokazo. Shuning uchun mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun biz hozir hukumat qarori ham chiqqan, sog'liqni saqlash vaziri bilan hamkorlikda shunaqa tabiblarni haqiqiysini, bilimini, boshqasini ko'rib, gaplashib, har bittasi bilan gaplashib turib qo'limizdan kelgan yordamni beryapmiz, lekin ikkinchi tomondan sekundaga mana jurnalimiz bor, o'zbeklar tabiblari haqida kitob chiqardik, O'zbekiston tabiblari degan 300 dan ortiq tabib bor, kim bu, familiyasi, rasmi qanaqa va hokazo. Shuning uchun mayli Hasan tabib, o'z yo'liga Husan tabib, o'z yo'liga o'sha aytilgandaqa xato bobotini ham endi imkoniyat berdi, bir qator haligi tozalab haligi bo'lgan bo'lmagan nimalardan haqiqiy mutaxassislarni joy joyiga qo'yib topib mana shu ishlarni qilyapmiz, harakat qilyapmiz. Tushunarli. Oxirgi savol. Marhamat. Rustam aka, mana ertalabdan kechgacha tabibga borma deganingiz bilan yana Hasan tabibni, endi Hasan tabib qo'shtirnoq ichida eshigin tagida tong sahardan navbatlar paydo bo'laveradi. Shu odamlar tabibga borar ekan, tabibni tabib yoki soxta tabib ekanligini qanday aniqlaydi? Nimalarga e'tibor berish kerak? Eng avvalambor tabibni oldiga boradigan bo'lsangiz, u tabib so'ramaslik kerak. Nima bo'ldi? Qachon zo'rayapti? Boshqa. Odamda belgili belgilari bo'ladi. Boshqalar bu masalan qadimiy nima farqi kompleks davolanadi. Hozir zamonaviy aytaylik g'arb tibbiyotiga nisbatan xalq tabobati deymiz, sharq tabobati, ular odamni kompleks holatda davolashadi. Bitta yo'nalish bo'yicha emas. Bunday bo'lgandan keyin tajribali tabib shunday ko'rib turib, aniq bir yo' tomirini ko'radi, yo' boshqasini qiladi, diagnozini aytib beradi. Shunday nima bo'ladi. Endi shunaqa mutaxassislarimiz bor-da, hayron qolasiz haligi. Yo'q, qandaydir bir o'sha tan olinganligini bildiruvchi bir hujjat lari bo'ladimi ularni? Bo'ladi, shuni biz beramiz. Albatta, tabobat akademiyasiga a'zo bo'lgan bo'lishi kerak. Biz oddiy to'g'ri kelganga bermaymiz. Bu birinchidan mahalliy sharoitda ro'yxatga o'tgan bo'lish kerak. Ularga masalan soliq to'lanadi, oldin soliq yo'q edi, shunaqa nazoratda bo'ladi. Yashayotgan joyida, yoki faoliyat ko'rsatayotgan joydagi soliq saqlash bo'limiga albatta ro'yxatga o'tgan bo'lish kerak. Lekin bizgacha kelguncha mahalliy joydan psixologik spravkasi bo'lish kerak. Ma'lumot haqida spravka bo'ladi, ko'rib gaplashib undan keyingina biz ruxsat beramiz.
litsenziya beriladiligi, ro'yxatdan o'tganligi haqida ochib qo'yadi. Katta pichati bor, har bittasini nimasi kompyuterga kiritilgan. Mana shu hujjat bo'ladi haligi dalolatnomaga o'xshaganda. Bu haqiqiy zamonaviy tabibchiki. Hozir mana shuni yo'lga qo'yyapti Sog'liqni saqlash vazirligi bilan. Qo'shimcha endi tartibga solinyapti da, dastlabkisi boshlanyapti. Agar shu ketishda bo'lsa, menimcha bir 2-3 yil ichida tavlarimiz hammasi nima bu soxta tavlar qonun oldida javob beradigan bo'ladi. Agar ro'yxatdan o'tmaydigan bo'lsa, faoliyat ko'rsatishi taqiqlanadi qonuniy. Shunaqa nimalar ko'rilgan. Shu yo'nalishda ishlayapti. Tushunarli. Shunday. Rahmat Rustam aka, koronavirusdan to'planib qolgan alamlarimni sizdan bir qismini olib oldim. Rahmat. Bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Bu Ozod Nazar edi, Sarvar Usmon, professor Ruslan Nuriddinov bilan gaplashdik. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Ya. Salomat bo'ling. Ya. Salomat bo'ling. Ya.